Kaminaning nomlari Boshmulla Ali. Hormang, usta. Ha, keling, keling, keling. Usta, bu o'g'ilta kanikulga chiqib bekor chiqib qoldi. Ko'chaga qarab chiqib ketyapti. O'shanga bir shogird olib, hunaringizni o'rgating degan. Ha, mayli, mayli, mayli. Qani, boshlanishga shupurib, qani, tozalanchi. Ha, dagar bola. Sog' bo'linglar. Ustaga, bo'shmisiz? Ishim juda zarur. Shunaqa shoshilyapman. Sochimni qanchada kaltalab bera olasiz? Ha, u 20 talarda katalab qo'yaman. Bo'ldi, aka, bo'lmasam uni oling. Men 20 minutda kelaman, hop. Qoch, oyoqda xalaqit qilma. Nima qilyapsan? Choch olishni o'rganyapman. Keyin o'rganaversan. Sochingni olib, yuvib, yoyib kiygin. Qaytib kelsang, oyoq supurib tozalab qo'yasan. Bor yo'qol. Ustoz, uyingizda boshqa ishingiz yo'qmi, qo'shiq yuboraman. Tira qali. Uka, to'y qachon? Aka, qiz yo'q-u, topilib qolar. Usta aka, bo'shmisiz? Ha, bo'shman, bo'shman. Manchi? Manchi? Ha, ayol kishi qarab turmaydi erkaklar ichida. Sanikini keyin olaveraman. Tur, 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 tur. Kelaver, kelaver. Endi biz siyosatdan yiroqdamiz, aralashmaymiz. Man olib keldim, ustoz. E? Nima bu? Ustoz, 38 eng zo'r shamponni olib keldim. Hamma mana shuni maqtadi. Mana shu eng zo'r ekan. Pushti ko'pirar ekan. Ha, bu Yevrovash mashina yurgan shampun u. Bor yo'qol, pulni qaytarib olib kel. Mana shuni shogird qilgandan birim ikki bo'lmaydi. Ye, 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 to'ybala, hormasinlar endi, usta qalla. Chiqib ketadilar. Ha, maylida, to'ybala, ancha qo'ldan kelib qolgandir soch soqol olish. Qani, bitta mahoratingizni ko'rsatingchi, nima o'rganibsiz? Dada, oyog'ingizni ko'tarib turing. E, to'ybala, parodkaga qarang. Men sizga nimani o'rgandingiz shuncha paytdan beri? Soch soqolni oling deyapman. Men faqat pol artishni o'rgandim, xolos. E, ha, maylida, maylida. Ustoz, mana kelavering, dadam kutib turibdilar. E, Hoshimbek, Hoshimbek, kesinlar. Xush kelibdilar. Ha, bu o'g'lingiz usta rozi qilamiz ekan dedilar. Ziyofat ekan. Ha, qanaqa bo'ladi endi bag'i? E, zo'r bo'ladi, bag'ini o'ylamang. Ha? Men sovg'am bor mana. Gucci. Mana shu sovg'ani olingda, o'g'ilchadan rozi bo'ling. Ha, endi qarshi bo'lmasangiz, chetda ochib ko'ramizda endi. Bemalol, bemalol. E? Nima bu? Ha, bu pollatda. Ya, Ha, endi o'g'ilta shuncha yoningizda yurib, sartaroshlikda emas, farroshlikda o'rganibdilar. O'shanga mana shu pollatdaga rozi bo'ladilar, ha? Ana olmang. Qorangizni ko'rmang. Yo'qoling. E, mana uni ham olib ket. Bopladik. Usta, sochni yuvib qo'ydingizmi? Ha, hozir, hozir. Shogird javonda soch turadi. Ko'rmadingmi mabodo? Ana amakim chochini aytyapsizmi? Kecha Lo'li chigal choch so'rab kelib, o'shanga sotib yubordim. Nima edi? Men u qizga sochim bor deb qo'yganman. Topib berasan sochimni. Kim o'ynashyapti mana buni? Aka, sadaqa qiling. Sani kim kirgizdi bu yerga? Bor, chiqib ket, sadaqa yo'q. Aka, beravering, kepki zavod xo'jayinisiz. Bor, ertaga kel, ertaga beraman. Voy balacha, nima qilib yotibsan bu yerda? Ertaga kel dedingiz-u, boradigan joyim yo'q. O'shanga sadaqa berishingiz kutib yotibman. Erkak bo'laylik, Hamidullo. Nimaga? Kecha qarasam, cho'pa-cho'p so'rib yuribsiz ekan qizlarga o'xshab. Erkak odam mira yemaydimi? Mana. Mana u sizga. Mana u sizga. Erkak bo'laylik. Bizga mera meraydan. Brat, детский misiz bor ya anaqa? Sunnat apa. Nima deyapsan, Sunnatullo, gapingga tushunib bo'lmayapti. Azimat apa. Valla, boya mikrofon oldim. Nima bo'lyapti o'zi? Halidan beri nimadir deyapti. Gapiga umuman tushunib bo'lmayapti. Nima deyapsiz? Nima zapato? Mana boya mikrofon toqaylikchi, ovozi xira kelyapti-da. Voba. Qani, endi gapiringchi. Fa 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 fa. Ana, endi eshitib ko'ramiz. Aka, shu atrofda hojatxona bormi? Qista ketdi. Yo'q, mana shu ko'chada chapga burilasiz, oq eshik bor. Yuguring. Ha, Sunnatilla, nima to'xtab qoldingiz? Aka, bo'ldi, ishimni bajarib bo'ldim. Sunnatilla, ikkita yo'lingiz bor. Bunaqa holat bo'ladigan bo'lsa, yo pampers toqishingiz kerak, yo boya mikrofonlar toqib yurishingiz kerak. Qaysini tanlaysiz? Boyan tanlayman, aka. Ketdi, o'tab atutga chiqaylik. Ha, bo'pti, давай, ketdik. Kelinglar, balla. Ama aka, kachilar nechi pul? 10 mingdan 20 ming bo'ladi, keling. Ama aka, pulim 5 minglikda tushirib qo'yavering. Ha, 5 mingga to'g'ri kelmaydi. Bor, pulingni to'g'irlab kel. Ama aka, sizni kachilingiz nechi pul? Nechi puling bor o'zi? 5 ming. Ay, yur, o'zim tushirib beraman. 7, 8, 9, 10. Ye, bo'ldi, mana shu, xolosmi? A, pulingga yarasha 5 minglik bo'ldi-da. Oh.